Assalomu alaykum barcha-barchaga. Kirib kelayotgan Navro'z bayramingiz muborak bo'lsin. Bugun bizda eksklyuziv shu paytgacha obzor qilinmagan kompaniyaning smartfoni, ya'ni Vivo kompaniyasining smartfonini birgalikda ko'rib boramiz. O'zi bu kompaniya yaqin orada O'zbekistonda kirib rasmiy tarzda o'z ishini boshladi. Shu paytgacha bu kompaniyaning smartfoni sotilar edi, lekin asosan Toshkent shahrida sotilar edi. Xullas, bugungi videomizda Vivo kompaniyasi yangi raqobatchi va xalq tanlovi nomiga ega bo'la oladimi yoki yo'q degan savolga birgalikda qisman javob olamiz. Packing boshladik. Smartfonimiz aynan shunday katta qutida kelar ekan bizda. Demak, hozir biz uni ochib ichida nimalar borligini birgalikda ko'rib tekshiramiz. Smartfonimiz aynan shunday katta qutida bizda kelar ekan. Hozir ochib uni komplektatsiyasi bilan yaqindan tanishamiz. Demak, birinchi bizda keladi chihol. Prozrachnay maxsus smartfonimiz uchun. Ikkinchisi uning qo'llanmasi va skrepka. Uchinchisi undagi USB, bu USB Type-C. Undan keyin smartfonimizning o'zi, u bilan salgina keyinroq gaplashamiz. Va yana qutimizda bor, demak, quvvat adapteri va quloqchinlar, maxsus Vivo kompaniyasining o'zini maxsus quloqchinlari. Smartfonimiz, demak, ochamiz. Hozir esa endi smartfonimizni yoqib, u bilan yaqinroq tanishamiz. Vivo V17 smartfonimiz ikki xil rangda ishlab chiqariladi. Bu birinchisini agar to'g'ridan-to'g'ri tarjima qiladigan bulsak, birinchisining ma'nosi bulutli osmon, ikkinchisi esa moviy tuman degan ma'nolarni anglatadi. Tan olish kerak, smartfonimizning ranglari juda ham chiroyli va noodatiy tarzda. Mana bu qora rangga ko'proq tortar ekan, lekin yaxshiroq e'tibor bersak, boshqa ranglar kombinatsiyasini ko'rishimiz mumkin. Birinchi ko'rinishda smartfonimiz dizayni juda ham yoqimli. Kameralarning joylashuvi inobatga olmasak, dizayn deyarli standart shaklda. Smartfonimizning selfie kamerasi tomchi shaklda. Orqa tomoniga nazar soladigan bo'lsak, ishlab chiqaruvchi kameralarning joylashuviga o'zgacha yondashganini ko'rishimiz mumkin. Yana bilmadim, balkim shu vaqtgacha bir-biriga o'xshash smartfonlarni ko'rib kelganimiz uchun ham bu smartfon menga nimagadir chiroyliroq ko'rinyapti. Smartfon korpusida metallik ramkalar yo'q. Orqa tomoni shisha bilan ham qoplanmagan, barchasi glansli plastikdan qilingan. Chunki bugun ko'rib boradigan smartfonimiz premium sinfiga mansub smartfon emas. Bunday yechimlar ishlab chiqaruvchilar uchun Newegg'da. Bunday hisob kitob ko'rsam, menga Newegg'da ekan deydi qara. Xo'p, bu smartfonimiz Full HD plus Super AMOLED ekranga ega. Display diagonali 6.4 dyum. Ekran ustida aleofoblik qoplama bilan qoplangan. Xo'p, bu nima degani? Agarda barmoqlaringiz yog' bo'lib qolganda siz smartfonni ishlatsangiz, uni artganingizda tezda artiladi va tezlikka qo'l izini smartfon displeyiga olmaydi. Ekran sozlamalarida 3 xil rejim mavjud. Bular standart, yorqin va oddiy rejimlarda. Sozlamalarda ko'zimizni himoyasi uchun ham maxsus rejim mavjud. Aynan AMOLED ekran sababli smartfonimizda Always On Display, ya'ni doim yoqilgan ekran funksiyasidan foydalanish imkoniyatini beradi. Ya'ni smartfonimiz uxlayotgan taqdirda ham sizga soat va uzunliklarni namoyish etib turadi. Shuningdek, Super AMOLED display sababli smartfonimizda ekran ostida joylashgan barmoq izlari skaneriga ega bo'ldi. Bu nafaqat qulay, balkim modaga ham aylanib ulgurgan. Bizning qo'limizdagi smartfon 8 ga 128 GB xotiraga ega. Bundan tashqari microSD yordamida xotiramizni 156 GB kuchaytira olishimiz mumkin. Smartfon protsessori bu yerda Qualcomm Snapdragon 665 o'rnatishgan. Bu o'rta miyona smartfonlarga o'rnatiladigan protsessor. Smartfonimizning hozirgi kundagi narxi $300 tashkil etadi. Aynan shu narxga menimcha bundan ham yaxshiroq protsessor o'rnatishsa bo'lar edi. Chunki smartfonimiz ja arzon emas.
Айтылганча, смартфонумузда мультитурбо хамда ультра гейм мод режимлери сабабли ҳозирда бор ўйинларни юқори сифатда кўтара олади. Биз буни албатта ҳозир ананавий тарзда ўйинларда текшириб, антуту бенчмаркда ҳам текширамиз ва натижаларни бирга ҳозир кўрамиз. Hozirda hammaga qiziq bo'lgan uning kameralari haqida gapiramiz. Smartfonimiz 4 ta orqa kameraga ega. Asosiy vazifani Samsungning 48 megapiksellik sensori bajaradi. U ko'pincha o'rta narxdagi modellarda uchraydi. Qo'shimcha kameralar bular 8 megapiksellik keng burchakli kamera, 120 gradus ko'rinish maydoniga ega va sobit fokusli kamera. 3-chisi 2 megapiksellik makro obyektiv. 4-chi kameramiz 2 megapiksellik portret rejimida ishlash uchun mo'ljallangan obyektiv. Old kamerada 32 megapiksellik sensor joylashgan. Sezib turganingizdek, kamera testimizga o'tamiz. Afsuski, smartfonimiz video sifati faqatgina eng yuqori sifatda, eng yuqori sifati buning Full HD. Afsus. No, menimcha Full HD da video olish yomon emas. Albatta, bu narxdagi smartfonlarda уже 4K sifati mavjud. Aytgancha, hozir biz Buxoro stadionidamiz. Shu stabilizatsiya sifatiga baho bering. Old kameramizning, ya'ni selfie kameramiz video sifati ham Full HD. Afsuski, smartfonimizda stabilizatsiya yo'q ekan. Old va orqa tomon kameralarida. Shu oddiy qadam tashlashda shunaqa tryaskalarni ko'rish mumkin. No, Full HD da video olish yomon emas. Demak, bugungi obzorimiz, ya'ni Vivo V17 smartfon haqidagi videomiz ulardan iborat edi. Biz o'ylaymizki, biz bergan ma'lumotlar sizga qiziq va foydali bo'ldi deb. Endi esa ananaviy tarzda bizga yoqgan va yoqmagan tomonlarini sanab o'tamiz. Albatta, yaxshisidan boshlaymiz. Bizga yoqganidan birinchisi bu uning smartfonning dizayni. Dizayn jihatidan smartfon juda ham chiroyli, chiroyli ranglarga ega. Atigi ikkita rangda ishlab chiqarlar ekan. Ko'rib chiqqanimizdek, demak, kameralar joylashuvi, ularning ranglari bizni juda ham yaxshi taassurot qoldirdi bizlarga. Ikkinchisi esa uning komplektatsiyasi, ruscha qilib aytganda bogata komplektatsiya, ya'ni hech narsani qirqishmagan, hamma narsalar bor, chixol, naushnik va hokazolar. Qutisi ham juda ham chiroyli, matoviy rangda. Uchinchisi bu uning kamerasi. Bu yerda video sifati 4K yo'qligiga qaramasdan Full HD da smartfonimiz yaxshi video va suratlarni olishi mumkin ekan. 4-chi menga yoqgan tomoni bu yerda mini jackimiz bor. O'zi budget sinfiga mansub smartfonlardan mini jackni olib tashlash bu o'zi xato, chunki smartfon o'zi shundoq ham arzon, yana unga qo'shimcha tarzda simsiz quloqchinlarni sotib olishga yana pul qo'shib olish bu arzimaydi albatta. Endi esa bizni salgina xafa qilgan tomonini sanab o'tadigan bo'lsak, bu yerda birinchisi albatta bu uning protsessori, bu yerda Snapdragon 665. Bu pulga albatta yaxshiroq
protsessor qo'yishsa bo'lar edi, lekin bilmadim nimaga bunday qilishganini. Keyingi menga yoqmagan tomoni buning obolochkasini ishlatish salgina qiyinroq, noqulayroq ekan. Balkim bir hafta o'tib ishlatishdan keyin o'rganib ketish mumkin, lekin menga yoqmadi. Endi esa asosiy savolimizga qaytamiz. Bu smartfon O'zbekiston bozoriga raqobat bardosh bo'la oladimi degan savolga biz albatta ha deb javob beramiz. Hozirgi byudjet smartfonlarining narxi ham 200-300 dollar atrofida. Bu smartfon o'zining narxi uchun va bunaqa chiroyli dizayn uchun albatta yaxshi narx. Bemalol 3-4 o'rtoqlaringiz oldida maqtanishiga arziydigan smartfon dizayn jihatdan. Va shu chiroyi bilan bizni bugungi videomizda bizga yaxshi taassurotlarni qoldirdi. O'zingizni asrang, qo'llaringizni yuvib turing. Yana o'tishda ko'rishguncha.